Nima uchun tuxumdan polikisitozi paydo bo'ladi? Sababi nimada? Hayzi normal keladigan ayollarda birinchi kundan boshlab to 13-14 kungacha follikular o'sib yetilib, ichidan bitta dominant follikula chiqib yoriladi, ya'ni ovulyatsiya kuzatiladi. Qolgan follikular esa o'sha siklda sekin so'rilib ketadi. Bu jarayon har oyda, har hayz kelganda qayta-qayta takrorlanadi. Tuxumdon polikistoz tashxisi qo'yilgan ayollarda organizmdagi insulin gormonini o'zgarishi bilan bog'liq. Insulin gormoni organizmdagi hamma uglevod, shakarlarni o'ziga stimulировать qilib olib, bomba insulin gormoniga aylanadi va bosh miyadagi gormonlarning tormozlanishiga, gipofiz beziga boshqa follikularni o'stiruvchi gormon ishlab chiqarilmasligi haqida, ya'ni endi follikularni yorish kerakligi haqida axborot beradi. Endi o'sishni boshlagan hali yetilmagan follikularga L ta'siri ostida bu follikular hammasi kistaga aylanishni boshlaydi va tuxumdonda sekin yig'ilishni boshlaydi. Mana shu jarayon oqibatida tuxumdon polikistozi kelib chiqadi va ayol kishida o'sha hayzi normal kelmasligi, ovulyatsiya kuzatilmasligiga sabab bo'ladi.